Pirelli magazinning mijozlari uchun ajoyib shunday kardiganlarimiz bor, qaranglar. Kiton brendidan bo'ladi. Коричневый цвет i, xohlasa темно-синий rangi. Loro Pianadan qora rangi и темно-синий ranglari bor. Keyin Halifax ichi astarli variantda, шерсть materialda bo'ladi. Buni синий rangi, коричневый rangi xohlasangiz, keyin bu американка varianti и коричневый ni sal boshqacharoq variantlaridan ham bor. Bemalol kelib magazinimizdan zo'r narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi. Hammangiz magazinimizda kutib qolamiz. Kareli magazin mijozlari uchun ajoyib kardiganlarimizni ranglarini bir baho berib qo'yasizlar. Qaranglar, оранжевый rangi, темно-синий si, bu mentoli, qorasi, коричневый si, xakisi, parlament rangi, Brunelli Cucinellidan бежевый rangi, Brunelli Cucinellidan темно-синий rangi, bu ham Xurshid modellardan, Massimo Duttidan esa темно-синий si bo'ladi и Antoni Rossidan qora rangi ham bor. Bemalol kelib magazinimizdan zo'r narxlarda xarid qilaverasizlar. Hammangizni Kareli magazinda kutib qolamiz. Kareli magazin mijozlari uchun ajoyib polo водолазка larimizdan keyin ranglarini ko'rib bir baho berib qo'yasizlar. Ochiq havo rangi, темно-синий si, бордовый si, ochiq qahva rangi, qora rangi, xaki rangi, коричневый rangi. Qaranglar, trendda bo'lib turgan коричневый rangi и темно-синий sal boshqacharaki, bir rang ham необычный ranglardan biri bo'ladi. Bemalol kelib magazinimizdan chiroyli narxlarda xarid qilsangiz bo'ladi. Hammangizni Kareli magazinda kutib qolamiz. Gianni Stefano brendidan ana shunday ajoyibgina, yengilgina kurtkamiz bor. Kimlar uchun deysizmi? Idora tashkilotlarda yuradigan yo bo'lmasa ham san'atkor брат larimiz uchun eng zo'ri bo'ladi. Mana shunday klassik variantda saqlangan, kiygan vaqtda необычный turadi. Qaranglar, yoqalari вообще zo'r chiqqan. Oldi taraf birinchisi dumalatib saqlangan, materiallar ham zo'r. Kelib ushlab ko'rib o'zingiz bahosini beraverasizlar. Ochgan vaqtda bu yerda yana ko'rib turganingizdek, bu o'zini безрукавка si bo'ladi. Безрукавка ni olib tashlasangiz, klassik yana bir paltodan turadi. Xullas, aytib turibmanku, lyuks narsa kiyaman desangiz, yana Turkiyaniki Gianni Stefano brendidan taxlanib turgan shu yengilgina kurtkamizni sizlarga tavsiya etamiz. Kishalarni ishlanishini qaranglar. Klapanlar taxlangan, обманка variantda, плюс teyinda o'zi замок li kishasi bo'ladi. Kiygan vaqt komfortni sezib turaverasizlar deymanku. Hozirda sotuvda qop-qora расцветка si bor. Xohlasangiz, shunday темно коричневый расцветка si ham bor. Kiygan vaqtda tushuntiradi. Narxi qiziq bo'lsa, плюс deb yozib qoldiringlar, narxini aytib o'tamiz. Доставка kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsangizlar, доставка sini ham qilib beramiz. Yoqalarni turishini qaranglar. Yotirib qo'ysangizlar, yana shunday klassik yaqa bo'lib turaveradi ajoyibgina. Oriq odam ham, semiz odam ham zo'r turadigan modelimiz keldi. Loro Pianodan bo'ladi. Yaqalari мех li, мех ga qarang, morgaga o'xshab turadi kiyganingizda. Аккуратный, dim uzun ham emas, dim kalta ham emas. Размер lari L dan 4XL gacha bo'ladi. Qaranglar, синий цвет nima deydi bu? Kiygan vaqtingizdan аккуратный turadi. Qog'oz parimdan bo'ladi. Suv o'tirmaydigan materialda, стрейчевый bo'ladi. O'rtoqlar, qo'llar ham костюмный bo'lib turadi. Аккуратный tushadi. Pastlar ham keng bo'lib yotmaydi. Eldilari bekli bo'ladi. Замок lari аккуратный etib ishlangan, kisasi ham bor. Qarang. Bu синий rangi, bunda qora rangi. Qora rangi вообще o'xshaydi, qaranglar. Норка ga o'xshab ketadi yaqalari. Kiyganingiz ham вообще zo'r turadi modellari. Bular narxi 680 ming so'm chiqarganmiz. Bemalol kelib, kelishib, chiroyli narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Sovuq kunlarida hazat kiyish uchun qalin начёсli jinslarimiz. E'tibor qilinglar, jinslarimiz materiallari yumshoqqina, xibishli bo'ladi, ichlari ham qalin начёсli bo'ladi, мех li bo'ladi. Hamdasa strechli, o'ng'ayli. Размер lari 31 dan 40 gacha bo'ladi. Bularimizni ranglari темно-синий ni har xilisidan taxlab qo'yganmiz. Birin-birin kelib xohlasangiz qora цвет lari. Qorasindan ham bor. Keyin bo'z qiziqib turgan klientlarimiz uchun bo'z chavlarimizdan akka qo'yganmiz. Синий si xohlasangiz qorasi. Bemalol magazinimizga kelib xarid qilaversa. Bularga tushadigan sviter, kurtka hammasi o'zlarimizda bor. Sizlarni kutib qolamiz. Manga sifat muhim, pulini farqi yo'q deydigan mijozlarimiz uchun ajoyib yangilik kurtkamiz kelgan. Durishini qaranglar, yaqalari haqiqiy норка bo'ladi. Azizatib kiyasizlar, issiqqina turadi. Yoqmasa olib tashlayverasizlar, klassik yaqa аккуратный bo'lib turaveradi. Eng zo'r joyi bor-ku, любой sovuqingizda chidab beradi, xudo xohlasa. Ichlari ham натуральный мех dan taxlangan, issiqqina azizatib kiyasizlar. Yanında shuning скрытый кармашка lari bor, azizatib kiyib yuraverasizlar. И плюс qaranglar, bu yerdan yechib olib tashlasangizlar, yengilgina ветровка bo'ladi, turadi. Xohlasangizlar kurtka, xohlasangizlar ветровка, bir o'qda ikki quyonni urib ketaverasizlar. Xudo xohlasa o'zi ham quyon terisidan taxlangan bo'lsa ketadi, to'g'rimi? Bu ko'rib turganingiz birinchi variantimiz bo'ladi. Shuning bir цвет ham необычный bir. Цвет qarab turib do'naveradi, lekin темный расцветка da ishlangan kisalari замок li varianti bo'ladi. Oldi knopkali плюс замок li variantda ishlangani bo'ladi. Siz uchun ajoyib narxda taxlab beramiz. Bemalol Rosentr bozor Kareliya Xorazmga kelaverasizlar. Xohlasangiz bu yoqda yana durishini qaranglar, lyuks narsa, Loro Pianani yaqalar ham haqiqiysi bo'ladi. Норка ni ajratib kelsa, yoqimli olib tashlayverasizlar. Ichine keladigan bo'lsak, ichi ham haqiqiy yana bir мех dan ishlangandan issiqqina ushlab beradi. Плюс buni ham xohlasangizlar yechib olib tashlayverasizlar. Kisalari скрытый аккуратный taxlangan bo'ladi. Расцветка ga qaranglar, dim серьезный turadi. O'zi ham yana davlat idora tashkilotlarini ishidan yo bo'lmasa крутой student mijozlarimizga shuni tavsiya etamiz. Ajratib kelsa, klassik variantda yarashib turaveradi. Hammangizni Kareliya Xorazmda kutib qolamiz. Kelolmaysizlarmi? Bir telefonga доставка sini ham qilib beramiz. Shuningdek, yana original haqiqiy narsalarni issiqqina bo'lib yurish uchun sizlarga taxlab qo'yamiz. Kareli magazinimizda sport fasonda двойка larimizga Loro Piana brendidan lyuks kopiyasi bo'ladi. Materiallar ham yumshoqqina, sal qalinroq, bu yoqdan kiyiladi. Teglari manjetli, боковой kisalari bor. Qo'llari manjetli bo'ladi, cho'zib qiladigan emas. Yaqalarini ko'ring. Dim akkurat ishlangan. Замок lar ham zo'ri. Bir dengizni dengiz yatadigan. Trikolarına keladigan bo'lsak, боковой kisali bo'ladi, orqasidan kisa. Teglari ustki emas, o'rtacha bo'ladi. Bellari rezinkali, ipli bo'ladi. Хаки цвет i темно-синий, бежевый qora. Размер lari L dan 4 XLgacha. Bemalol magazinimizdan xarid qila olasizlar. Davlat ishida ishidan, постоянный kostyum chalvor kiyib yuradigan mijozlarimiz uchun klassik kurtkamiz qarang. Materiallari плащёвка, lekin suv o'tirmaydi и chang ushlamaydi. Yengilgina. Ichi g'oz paridan bo'ladi. Ham durustlarni ham ko'ring. Bo'ylari ham sal uzunroq, стойка lar bo'yningizni beklab turadi и qo'llari прямой. Kostyum keyinchalik qilmaydi. Kisalarini keladigan bo'lsak, ikki dona klapan kisasi bor. Xohlasangiz yonboshdan kisasi bor. И eng keraklisi bunda закрытый, скрытый kisasi ham bor. Ich tarafına keladigan bo'lsak, ichgan tarafdan ko'ringlar, premium ishlangan фабричный belini tortib qo'ymoqqa iplar ham bor. Uchan kisalar ham обязательно bo'ladi. Ikki yon tarafdan. Razmerlari 48 dan 58 adim bo'ladi. Bu yeyib turganim синий цвет i, buni xohlasangiz qora цвет ham bor. Qora цвет ini ham razmerlari 48 dan 58 gacha bo'ladi. Kimlar shunday premium klassda zo'r kiyimlar kerak bo'lsa, albatta Kareli Xorazmga murojaat qila olasizlar. Narx qiziq bo'lsa, kommentariyada narx deb yozib qoldirasiz, javob beramiz. Bo'lmasa telefon qiling. Sizdan kutib qolamiz.